Nega bunchalik bag'ri toshsan? O'zim tekshiraman. Qani? Qo'yvoringlar, tegmanglar. Tegmang. Tegmanglar. Bu pullarni men tiyin-tiyinlab yig'ganman. O'g'irlangan pullar emas bu. Halol topgan pulim. Bir umr mehnat qildim. Qishloqda yer chopib, qurilishda g'isht tashib topganman bularni. Kovush tikdim. Igna kiraverib, qo'llarim qon bo'lib ketdi. Mana shu qo'llarim bilan bolalarimni katta qildim. Oyi, shaharda oyoqqa turib olganimdan keyin albatta sizni ham olib ketaman. Sizni boshimda ko'taraman. Mayli. Qilmagan ishim, ko'rmagan kunim qolmadi. Lekin hech qachon bu qo'llari bilan o'g'irlik qilmaganman. Ishonmasanglar nima qilay? Ichimni yorib ichak chavog'imni ag'darib ko'rsatsam, ishonasizlarmi? Qaranglar, men hech narsa o'g'irlamadim. Mayli, boshqa narsa o'g'irlamagan bo'lsang ham, konvertdagi 2000 pulni olgani aniq. To'ppa-to'g'ri, uni jazolash kerak. Politsiya chaqirish kerak. Bo'ldi qilinglar.